Alloh birovga muhtoj qilmasin. Birovni ostonasiga sarg'aytirmasin. O'zidan o'zgani oldida boshlarimizni egiltirmasin. O'zidan o'zgani oldida muhtoj qilmasinki, alhamdulillah deb shukrni ko'paytiring. Hayotingizda, kalendaringizda, o'zingizni har kungi kunlik soatingizdagi kimni shukri ko'paysa, kim minnatdor bo'lsa, vaziyatdan, hodisalardan, kim nima ustingizga mayli haligi aytadi-ku ulamolar, tosh otsa nima qilgin desa, toshni o'sha yig'ib qo'ysang zo'r imorat chiqadi toshdan. Hozir juda chiroyli. Ota ursin, loy otsa loyini to'plab qo'y, loy suvoq zo'r uylar chiqadi. Hech qachon undan xafa bo'lma. Sanga ishlab berayotgan mardikor u. Seni yomonlayaptimi, senga yomonlik qilaman deyaptimi? Uni ko'rib turgan chevar bo'lgan Robbi bor. Sen hodisalarga, vaziyatlarga, qadaringga alhamdulillah deb rozi bo'lgin. Uni orqasida sen kutmagan senga yaxshilik eshiklari bor. Bu aniq. Alloh bitta eshikni berkitib qo'ydimi, xafa bo'lmang. Nimaga mana shu eshik bekilib qoldi deb. U yoqdan xayr va baraka ikkita eshik ochiladi.